ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر inshaalloh mana shu qadr kechasini topish arafasida turibmiz g'animat birodarlar bir yilda bir marta bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ramazon oyining uchinchi o'n kunligida juk kechadan tog'kechaa o'tadigan tunlarni rasululloh va ko'proq ishoralar mana shu yigirma oltidan yigirma yettiga o'tar kechasi degan ko'pgina ishoralarbor inshaalloh mana shu kechada o'tiribmiz birodarlar qiyomilla deganda tuni deganda biz mana shunday ko'zni charchab ketgan bo'lsa ham katta o'tirish deb tushunmaylik o'zi qiynanayotgan bo'lsa ham hayoli yetti bozorga ketib qolgan bo'lsa ham namozni o'itishi deb tushunmaylik agar yuragimizdan bir marta xolis olloh uchun chin yurakdan subhanalloh bir marta aytsak shu ham tun bo'ladi xufton namozidan keyin ikki rakat namoz o'qib uxlab olsak ham tuney bo'ladi albatta o'tirish deb turib bizda tunay deganda uf deydi odamlar chunki tunay deganda bir noto'g'ri tushunchalarimiz bo'lib qolgan yarim kechaga borganda o'n ikkidami birdami bir, bir soat yarim soat uxlab olishlik tune yo'q qilib qo'ymaydi hayol uyoqda hayoli bu yoqda o'tirib u tasbeh aytgandan keyinar yarim soat damini olib yana bir xushyo turib tasbihbo'lgani to'g'riroq bo'ladi demak alloh taolo bu dinda bizga bir mashaqqat qilmadi bu ming oydan afzal bo'lgan tun arafasida o'tiribmiz g'animat bilaylik uch yuz oltmish besh kun uxlaymiz ishonaveringlar sakkiz rakatdan keyin talabadan keyin uga ketaman deyotgan hisob kitob bo'layotgan bo'lsa kallamizda jich insof qilaylik uch yuz oltmish besh kun qizg'anyapmiz o'zimizdan tunimizna bir yilda bir marta qizg'anmay o'zimiz uchun sarflab qo'yaylik uch yuz oltmish besh kun televizorni quchoqlab yotibmiz birar kun shu televizorda talag'ini berib biror kun olloh uchun bir qoi bo'laylik avvalgi ummatlarni umrlari uzoqligini rasululloh solllohu alayhi vasallam bilgandan keyin parvardigori meni ummatimni umrlari qisqa ekan ularni ibodat qilishlikka savob olqilishlikka bo'lgan muddati qisqa deganda alloh taolo mana shu qabr kechasini siz bilan bizga fazilat qilib berdi ming yil yashagan odam birodar ming yil gunoh ham qilishlikka xavf bo'ladi e endi oltmish yil yashab turib oltmish yil gunoh qilishlikka xavf turib ming yillik savobni bir kechada beradigan bo'lsa bu fazilat kimga berildi muhammad muslfa sollallohu alayhi vasallam ummatiga